Kriptovalyutada boshqalarning pulini blockchain orqali qanday kuzatish mumkin? Ushbu videoni oxirigacha diqqat bilan kuzating. Bu sizga foydali bo'lishi mumkin. Mana bu etherscan.io sayti. Mana etherscan, ya'ni Ethereum tarmog'i blockchainini siz ushbu sayt orqali kuzatishingiz mumkin. Unda siz barcha foydalanuvchilar, ya'ni kriptovalyutani ishlatayotganlar, qaysi hamyondan, qaysi hamyonga qancha kriptovalyuta o'tkazilayotganligini kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, mana ko'rishingiz mumkin, mana bu miqdor ko'pchiligi 0 va kichik miqdordagi kriptovalyutalar. Pastroqqa tushsa ko'proq miqdorda. Ya'ni mana bu hamyonning egasi bu hamyonga, demak, 703 to'g'riroq 735 miqdorda Ethereum o'tkazyapti. Bu albatta yaxshigina summa o'rtoqlar. Ochadigan bo'lsak, ko'rishlar mumkin. Mana hisobida qancha Ethereum bor? E'tibor bering, 14 tadan ortiq Ethereum va uning miqdori 32000 AQSh dollardan ortiq miqdorda kriptovalyutalarni saqlab kelyapti. Va ushbu hamyon, demak, shu paytgacha, demak, qaysi hamyonlarga pul o'tkazgan, qabul qilganligini ham kuzatishingiz mumkin. Agar sizda savol tug'ilishi mumkin, bu sizni pulingizni boshqalar kuzatishi g'alati emasmi degan savol tug'ilsa, bu g'alati emas. Sababi, o'rtoqlar, bu yerda siz hech qanday shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim qilishga majbur emas. Blockchainning afzalligi ham, ustunligi ham, xavfsizligi ham ana shunda, o'rtoqlar. Agar ma'lumot foydali bo'lsa, uni yaqinlaringizga jo'natishni unutmang. Bizni kuzatishda davom eting.